qayd etilishicha jamoat transporti haydovchilarining yo'l qoidalariga amal qilmaslik holatlari ham nazorat qilinadi. Hozirda avtobus haydovchilarining bilim ko'nikmalarini oshirish maqsadida ular bilan alohida suhbatlar, tushuntirishlar va ekspress kurslar tashkil etilmoqda. Aynı kunlarda jamoat transportları, yani avtobuslarda video registratorlar o'rnatilmoqda. Ular nimaga xizmat qiladi? Video registratorlar o'sha qoidabuzarliklarni, avtobuslarni oldida keskin harakatini o'zgartirgan, avtobus yo'liga xalaqit bergan, oldiga o'tib keskin to'xtaganlarni, hamda bekatlarda to'xtab turgan yoki mumkin emas bo'lgan joyda avtobus yo'laklarida avtomashinalarni qarovsiz qoldirib qo'yib ketganlarni aniqlab İçki işlerine taqdim etadi. Sinov tariqasida hozir buni integratsiya qilish ishlarini olib bormoqdamiz. Shaharning markaziy ko'chalarida avtobuslar uchun alohida harakatlanish yo'laklari ajratib berilyapti. Bu yo'laklar va avtobus bekatlariga sababsiz ravishda mashinasini qoldirib ketgan haydovchilarga nisbatan qanday chora qo'llaniladi? Yo'l harakati qoidalarining 102-bandida belgilangan talabni buzganligi, ya'ni o'nga burilmasa ham sababsiz ushbu alohida tasmaga o'tib harakatlanganligi bo'yicha haydovchilarga O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 128-moddasi tartibida bazaviy hisoblash miqdorining 2dan 1 qismi miqdorida jarima solinishi mumkin. Shuningdek, yo'lovchilarni chiqarish yoki tushirish bilan bog'liq bo'lmasa ham, hech qanday sababsiz ushbu alohida ajratilgan tasmaga o'tib to'xtagan haydovchilar uchun O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 128.6-moddasi tartibida bazaviy hisoblash miqdorining 2 barobar miqdorda jarima solinishi mumkin. Ma'lumot o'rnida aytib o'tamiz. 2023-yilning fevral oyiga qadar Toshkentning markaziy ko'chalarida 475 km masofada alohida belgi bilan ajratilgan avtobus yo'laklari tashkil etilishi reja qilingan. Bu kun Ozoda Fayzullayeva, Sardor Yo'ldoshev, Toshkent.